Cristiano Ronaldoning jarohatdan keyingi ahvoli qanday? Saudiya Arabistoni Professional Ligasining 24-turida An-Nasr Al-Fayhani 3-1 hisobida mag'lub etdi. Ammo o'yindan keyingi asosiy muhokama g'alaba emas, Cristiano Ronaldoning sog'lig'i atrofida kechdi. Portugaliyalik yulduz bahsning 81-daqiqasida noqulaylik sezgan holda almashtirildi va bu holat muxlislar orasida xavotir uyg'otdi. Bellashuvdan keyin jamoa bosh murabbiyi Jorge Jesus vaziyatga oydinlik kiritdi. Uning so'zlariga ko'ra, Ronaldo jiddiy jarohat olmagan, faqat mushak charchog'ini his qilgan. Murabbiy ikkinchi goldan keyin tavakkal qilishni istamaganini, shu bois hujumchini darhol zaxiraga olganini aytdi. Jesus shuningdek, tibbiyot xodimlari futbolchining holatini qo'shimcha ravishda baholashini ham ta'kidladi. Bu bayonot An-Nasr muxlislari uchun ancha taskin berdi. Chunki uchrashuv davomida Ronaldo avval 11-daqiqada penaltini golga aylantira olmadi. Keyin esa ikkinchi bo'lim oxiriga yaqin o'ng oyog'idagi noqulaylik sabab maydonni tark etdi. U zaxiraga o'tgach, kameralar uning oyog'iga muz qo'yilganini ham ko'rsatdi. Jesus o'z chiqishida faqat Ronaldo haqida emas, balki butun jamoa o'yini haqida ham to'xtaldi. Uning ta'kidlashicha, murabbiyning vazifasi o'yindagi har bir mayda jihatni his qilish, zarur paytda to'g'ri qaror qabul qilish va kerakli almashtirishlarni amalga oshirishdan iborat. Biroq buning uchun uchrashuv taqdirini hal qila oladigan, har lahzada jamoaga foyda keltiradigan futbolchilar ham kerak. Bu gaplardan anglashiladiki, portugaliyalik mutaxassis faqat natija emas, futbolchilarning jismoniy tayyorgarligi va mavsumning uzoqligini ham hisobga olmoqda. Shunga qaramay, An-Nasr bu g'alaba bilan muhim 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Jamoa ushbu natijadan keyin Saudiya Pro Ligasida peshqadamlikni saqlab qoldi va chempionlik poygasida bosimni raqiblarga o'tkazdi. Ronaldoning joriy mavsumdagi statistikasi ham haligacha yuqori darajada. So'nggi hisob-kitoblarga ko'ra, ligada 21 gol urib, to'purarlar poygasida ham yetakchilar qatorida qolmoqda. Demak, uning qisqa muddatli noqulayligi An-Nasr uchun jiddiy savol tug'dirgan bo'lsa-da, hozircha vaziyat dramatik tus olgani yo'q. Qisqasi, Jorge Jesusning so'zlari shundan dalolat beradiki, Ronaldo bilan bog'liq holat hozircha katta jarohat emas, ehtiyotkorlik tufayli qilingan qaror sifatida baholanmoqda. Endi barcha e'tibor tibbiy tekshiruv xulosasiga qaratilgan. Muxlislar esa yulduz hujumchining navbatdagi uchrashuvlarda ham maydonga qaytishini umid qilmoqda.